Alham yoldaşlarım bolsun, Qurğanlarım bolsun, dostlarım haq bolsun, yollarım açıq bolsun. Aman esən barıq günlər nasib bolsa. Amin Xudaycan. Toylarınam qulluq olsun. Rahmet. Gittik mi? Dürüye, şunları aldım ha beçeler. Fırtı bırak böyle kızdı. Yapmıyor ama. Yok arka televizyon mı? Tartına. Sen kırılıyor ki yok. Aşkına şurada. Bayla. Selamun aleyküm. Kudaylar biz kili birdik. Selamun aleyküm. Biliyorsun mu? Oldu. Kesin. Durun. Hoş geldinizler. Yaxşı buldum. Toylarınızdan qulluq olsun. Rahmet. Kızınız kızlarınız kızımız bulsun. Oğlumuz bulsun. Nasıl? Nasip olsa ilk koşa qarıb toylardan esen aman ütkərcərək. Amin. Bu çay ısıq idi. Kim çay istəydi? Su istəydikəndə qıyınızlar. Isıq çay var. Kun kalpet bayna qılayıq, qat kelini alayıqlarını tap bir çıxayıq. Nasıl kelimizden tayır. Tayarma kelimiz. Biraz alçınızı. Ama beçeler. Qarab kırmızılar degəndə. Çay vereyim mi? Amin, amin. Kim çay istəyirsə. Çay istəyirsə. Satışınca çay vereyim mi? Kayı çayı. Öyle.
Kızlarım çın. Çay içine bir çın öpes. Teşekkür ederim. Tamam. Oturma kan gelin gelince. Sokayım. Bence gidip gerçekler birinci. Boşları koyun ara. Ben de mi tuttum? Ulan açık size mi dedi? Ha? Açık size. Ulan açık size. Olamaz. Hani kurayıktan asası oluyor. Yaz bunlar tezerek anar tezerek çıkıyor. Kız da ap kaçaya. Aynen. Şuradan çıksam nerede bizi ki? Kız da anca. Ulan siz ökiden mi? Ava. Kaç vereceksin ki? Man şüphecem bile Öyle gider. bütçe. Kaç vereceksin? Ma. Öyle karan ortada. Yine hem kıtasın. Benim karşımda Bile kıtasın. Ha buldu maaşın Bir hem kızına hemen şu kızı tavuğa dedim. Altına mı yazıp koydum? Ben ama- Hemen ütkersin. Yine bakacağım mı? O airporttan bakacağım. İnsan hemen kilsin şu. Ha, artık. Arkadaş Sen de şu kardeşi yap. Şimdi işte insan hemen turlar dükkar. Ben ufak kardeş yapayım. Baştan Beçeler sessiz oturup böyle açığa ayırıyor. Açığa. Azar. Alsın alsın. Alsın pasır. Şurada pasif gidesiler. Hiç olmaz ta. Koyun sakın koyun. Yok ya. Hele stakanlar bu. Lan kardeşim. Yaptık gıdalılar. Brother al idlan bir can. Ben siz kaçtınız sizden uzatın lütfen. Bu yaptım iyi değil mi? Rahmete. İstakan tutun ha. Ama borcumuz ya. Bizim peki. Oldu mu? Türkiye'ler. Ama sen kor böyle Şoför başkan. Kamera para değil mi? Uzatıyoruz sizi. Koy şöyle al. Yok canım hiç kapatın biraz hayır. Normal gaplab qo'ying, to'yda she'r aytib beramiz. Aynen. Zaman göcette yani. Nima deymiz endi mana ashtam to'ylari yaxshi o'tib, omon eson baxtli bo'lib, nevarlar bilan jo'shib, ko'payib, baxtli bo'lib, biz bo'lsa jurak baxtini qarab she'rim kelmay qoldi. Böyle kesin aşırı Ya. Bugün ayet oturuyoruz. Bahramin'in pasını sıramaya kalıyor. Kıyıda yaldırmayacaklar. Nasıl qanaqa mikrofonda she'r aytib beraman. Ya. Yo'qarashtirib turdi. Her kıymetleri, cütmetleri uçamış yaptı. Cütmetleri ne oldu öyle? Ondan sonra zor bo'lar. Hadi bitti. Gaz takma. Ben dedim. Siz bir de oturmadan bana soran kalmıyorsa.
Bizim biller seni gidip. Mana ovqat kimda jo'q? Ne değilse baştan bizim bilen bağlı o. Kısa işte oturup şey. İngilizce ne veresek. Aldın mı? Baktım işte. Anasını orası. Yok ben yapacağım. Anlasın. Yine söz ama siz görürsün. Bu kadar da kurtardı. Dayı kamera arkasına iyi girer gidiyorlar mı? Ben de bas alırsın. Bir kızıcılar da o mesela. Birilerine o kamera arkasına çalıştırır oldu. Açıp diye böyle alardım. Şiş biri böyle yazmış. Ya. Evet, bir şeyler var mı? Para. Alet var. Ben yok sıfır ol. Al. Yok burada. Kırmam çıkardım. Kırmam. Hadi koyayım da kolunu tartıp koy. Kırmam yine. Başlatma yaptım. Bakmışsan bırak. Bakalım mı? İyi böyle sekamda. Bakıp dele mi? Halelerge gezmez mi? Hadi buyur gel. Kendi apçıkana bakız bak. Gel bir şey toplatalım. Bakalım çıkar. Toylar olarak bulsun, yaşlar bu aklı olsun. Evet, kamera açıdan güzel. İşte bastım. İşte açık da nasıl ben çekiyorum nasıl güzel böyle. Olarını ötüp bizi açak da paraftır boğaz. Tıkalar kalkacak. Aynen. Tıkalatsın. Aşağı çekme. Yok. İş bu yüzden açılmaydı. Çok var. Bunu kurtarma aldı kardeşim ya. Bırak sen. Yine. Gitmeye değil oldu. Git sandınız mı? Yine. Ay uçav. Yine. Uçav. Katmazsa. Elini kapatayım. Aç. Kamera. Öyle acele. Vallahi içirdim. Tamam. Öldü. Gelin bir karar verin. Hadi. Kim diyor? Hadi.
Kalpak hem çift. Tortaklar kesek gideyiz. Kızlar koçu. Dostlardanım işte ekranı. Anladın mı? Sen kapağa ne? Al, man. Yeniden başına nasipse bağlı olsan, hiç kaçan güler yüz sunmasan, hemşe niverler, bu oynap kulüp жүрсün. Demədiyimiz indi. Tapqan bereke olup жүрsün. Aşağı bağlı olsun. Dursun emlaklarını. Dostlar yemişte kanalarda. Kırılda bakımda bağlılığımıza bütün ömür inşallah hiç camalı kocaman düşmesin. Nasipse hem şey de sıkıntınız açık olsun. Yaxşı günlerde katnaşıp yürekten. Ay, hangisi? Nasip.
sakası. Toptan açacağını. Koyun koyun. Sırası açacaksın da yani. Açın açın da. Nima deymiz, mana baxrimdan ko'zadayım, qo'sha gelirsin, nima ne qilmasan ertajib tursin da. Ey nasip. Hallerden. Hay yaş. Koyun da kaplardı. Anlat, yaşlaran bağlı bulsun. Kendimizin ayağı düşümlü bulsun. Yabancı ellerde yüzleri yarık, yolları açık bulsun. Kızlarımız kızımız bulsun, oğlumuz ullarınız bulsun. En jaman günler bugünküde geçsin. Kaynatasıga vafalı kelin köyler bul geçsin. Elimizin aldı bu ücretsin iki oya. Ey nasip. Nasip olsa. Hindi koşturayım. Sen spakman mı? Ay. Kırmızılara bakayım. Kanım bugün vaqt to'y yaqin. Uzoq umr bo'lsin, joni sog' bo'lsin, baxtli bo'lsin-da. Aytgandan uzoq qo'shilaymi? Aytqanız. Anladım. Şön koyundan yaptı. She'rlar tuzib kelmaydi, qizlar. Hayacandan aytamıyor. Kechga foyda aytasiz şey. Hava. Onda arıncarı bana kırmızı. Bir omma saklasınlar. Dasturxon olma qo'yinglar. Aytın kattalar. Sizler tutun el, arıncarı bana kırsın. Hasan. Çıkayım. Aynen iğnecik var idi. Keda bas. Şimdi aynada iğnecik bunu. Sen ne kadar böyle bir. Hala çok yok da. Aynen. Olsun. Sen ne kadar böyle bir. Yakarlardan. Spakman. Bu işte. Ol. Hasanlar. Şasının. Mas bine. Sağında Cemal, sonunda kıvıralımlardan çeyrek de. Ya yeni olmaz mı? Ya yeni olmaz mı? Tabii. Ben illa televizyon kup değil mi? Hani fayşe ayıbı. İlla Hasan bana razı. Bir peçke çelim bir saat kola düşerdi. Çelim çakmandan faydası yok. Nasıl çaksın çakmak? Nasıl çayım? Ay yok değil mi? Kiyo gibi ne yapacağım? Yani mi? Bunu biter. Meryem. Hayır şey. Hala. Çırpı para bitmedi yaptı. Bitmiyor ya. Cing'i çok ko. Ana. Nerede? Ana. Cing'i çok. Cing'i Kurdan biri nerede? Aynen. Sapsarı kutacağım. Kıkı. Ayıklılar yaşlı birdiler, sarı birdiler. Aynen kırmızı. Allah'ım. Kim aradan bismillah. İnan. Bu uçta mı kaldı ya? Mahramcılar mı? Şasını.
Böyle mi yaptı ya bulam? Öyle mi yaptı? Kan beyler kan. Böyle mi yaptı? Öyle mi yaptı? Ha beyler gidelim. Hiç böyle yaptı. Şundan şunda ya. Beyler. Общий кашур ya. Hakkı, kaysın var yine? Çiçeğisi gel. Yok yapılıyordu. Şimdi cana aynı çıkma. Vay olmadı mı? Simit kazasana. Yok. Malık kazak aynı da. Ha var mı? Hala uzun. Aynen utan hava inen. Yaş yok. Çayılmaydı. Kur ne yaptıdan bulam uçmayacak yaptıdan. Kameram kapalı kaldı. Aynacı mı uçmayacak yaptıdan? Aynen sen kirdin. Coş mu? Oo kilinimiz şimdi yapana. Kilin ne kadar kadar Kilin işine yakın hak ya. Ya bu işine de bilir razı ol. Kilin işine yakın. Ay ak ya da bu maydı o küçüğüne yakın o. Ak ya. Hayır koydu. Yok alışmayın da. Çımaldırıp koytkaz. Endi qanchalarım bo'lsa shuni qistirdim. Bo'ldi Pasif gitmangizlar pasif. Endi chimildira qayap. Juda pasif aqansizlar hech qaysini sizlarmiz Bizim bir aşnası verip durup da bo'lmadi. Bir aşnaga kasalik bo'shab qoldi. Qani boshqa Aynen. Tayinlangan. Ha, unda tamam. Sen pesrek tutasın. Sen pesrek. Et görürsün. Aqinga chimildira qayam. Ko'gidan ham bering. Ko'gidan, men şu an qarab ko'gidan beringlar deb. Ha? İşte qancha bola telak aytdingiz? Hozir sana kim adam tamam ketgan pasif. Yana ovoz. Hiç kabul etmiyorum ben. Razı oldum. Ay malades. Şunu oturunca. Dolgar da kalkmaydı. Çıkmasın da bir şey iste. Bir şey iste. Tamam. Ay bo'ldi. Общий safqa tushirib jarangizni qo'y. Og'ayni bag'ayni hamma. Oturmamız mı? Görsün zaten. Ulan Pol vergenen pol alanı hammasi bölüp kaldı bana. Ötün Ay ya, akasini chaqirib, endi og'ayni bo'ldi. Ağayla ne yapsın? Xo'ja qilki. Açlar araç. Kelin qasri kelishi olayap. Gulni berasizmi? Hay, kimsin? olmadı. Xo'ja qilki isirib ketsak. Bek karandı. İmam aka uchrayib turib. Kitaya terlep gitti mi? istamanlar bu. Nereye karang sen? Karşınıza şu renk koyup bir renk zakonunu. Yine bir çevik. Ne var bende? Tamam güzel. Kaçlar kanka? Benim Düşende bir. Sonra bana Aşlar sırtqa tushamasa o'tdingiz, bo'lmasa. Bundan sonra men tushaman. Ha düşüp olsun. Tushman, o'tinglar tushibanglar qaysdan chiqarib. Vaqt. Tamam. Kim dokunma ki? Akşam bo'lsa. Her zaman. Güzel. Tuleysen. Ay, akşam tushtirib bak. Akşam tushtiramiz hala. Hanımıyım aşk ama işte. Hadi. Ko'rnayapti, alo. Nerede ham ya? Tam nasıl yama? Nereye karang? Başlasın değil, nereye kusura? Bir gün karşı var. Ko'rnayapti. Ko'rnayapti. Tamam. Endi Bu yüzden düşürüm olayım. Ya güldü bir de. Güldü bir. Jora. qo'lda kelinglar.
Açık koy deytin de. Ya bir gün ışık pis olmuyor mu? Buna ışık pis olmuyor mu? Niye kadar? Biri beni yapar. Şuraya koy. Diyorum sen filan mı? Yok ne? Yok, bunu klavye mi Şurada kalır mı kulmasına? Klavye mi klavye? Alayım ben böyle. Klavye mi klavye? Tillağınızdan. Bu şartlar mı? Hamadı ya. Zaten rahatsızlıkta cırpız. Şöyle kıldırmak için canlı cebinde işleyip. Köye can yeri bıyak o. Alayım ben. Niye karar? Şuna koy. Beni karar. Şu tuşta karar. Avaş olsun. Telefonu çıkma bakar. Yine tasvir yapıyorum. Hadi böyle. Tamam oldu. Çıktılar. Mama sen gidiyor. Ya ложка var mı ложка? Hadi. Yok yok. Gitti mi? At kızım. Şu yerge uyutmayın mı amına kaçacaklar? Çıkartan.
Maşın altta ver, maşın altta. Maşının altında Tamam mı? Hadi bana mı? Ama ben ihtiyaç kuşa karşısın. Barın diye bağırtıyor olsun. Nasıl olur kızı top. Hangi şey bağırtıyor olsun? hemen. Bağırtıyor mu? Ketmanla. Çekim giderken gittik. Allah sal bir sal. Böyle yapıyorsun. Maşın altta acın uzak, maşın altta. Yok yok. Evet, dua. Duanı kim bilir, duanı? Tamam, maşının altı kim bilir? Maşının altında. Kiramız. Maşın yanında. Kelim maşın. Hırmın. Nerede doğasında yaksın, durma, paraşüt ıslanma. Videocu mu? Hadi. Videocu mu? Evet, dostlar. Abi telefon yapmayın mı sen? Dostlar işte mal koyup. İşini açsın işini. Başaran toplasın. Allah'ım. Amin. Boşa geldi. Her şey toylar buldu. Tasarımız durmaz. Benim var. İnası. Sada kızım, duyun kutlu olsun. Nasip kızım. Kuyum bilan kuşa geldi. Rejam toyların yakışırsın sağ aman. Sağlıklı bulunlar. Fazlatlarınız çok olsun. Amin. Mama sen bak. Mama sen bak, tamam. Burada kadın, yöre canım. Kursağımla koşa kadar. Ulum kızım çok kızım. Ömrüm uzak kızım. Sağlıklı bol. Kaynatana vapalı gelin bol. Her bir şey var. Tamam. Amin. Şuradan çizden yakışmıyor değil mi? Maşın var. Şu taraftan cırılar ne? Evet. Bakma bakın. Bana dostlar var, müdahaleler var. Artırttın. Aynen ata Köyüm zılacarak bu şey. Ha, bir tek olsa maşın. Yok, Ha gitti gel. Bahorda daraxtlar gullaganda bekatda turibsanda yomg'irda qolibsanda meni ko'p kutibsanda Yomg'irda qolma
ko'chada yurma gapimga kulma o'zingni olma ishqingda men devonaman har kuni parvonaman yoningda boshqani sevma yomg'irda qolma ko'chada yurma gapimga kulma o'zingni olma ishqingda men devonaman har kuni parvonaman yoningda boshqani sevma Yuzing go'zal lekin erkasan bitta menga o'zing yoqasan jonim qora qoshingdan sezaman ko'zingdan yashirma meni sevasan yomg'irda qolma ko'chada yurma gapimga kulma o'zingni olma ishqingda men devonaman har kuni parvonaman yoningda boshqani sevma yomg'irda qolma ko'chada yurma gapimga kulma o'zingni olma ishqingda men devonaman har kuni parvonaman yoningda boshqani sevma
Yosh xotin dedi
Lazga oynaydı, Jamal Hatun mazga oynaydı. Şimdi biz de oynayalım. Anca Gaplandim. Hatun nasıl da kelimde sen işte yapamıyorsun. Nasıl da bir şey değil anlamış. Oturuyor nasıl. Hatun. Dostlardan. Sen nasıl yapayım ben de? Kamera koy. Tamam aldık. Araç olmaydı. Bunlar durun. Tekan var da. Şans bak. Ha, kingizim ben sana uçacağım zaten de lükku bu şey ya. Aşağı boy. Boy beni nasıl? Şöyle. Amma bakma. Gör bunlar. Lükku çamız yaptı. Niye karıştı?
Bunu belki ko'tarilmaydi. Ayak basırıp koyma. Nasıl düşelim ya? Buna koyup hadi. Bu kadar olsun. Şu ağaynlar sadece kırsın, şahal adamlar köbeysin şöyle, aynen. Ha. Arkadaşlar aşılarını sadece kırsın. Livanım çok güzel. İyi bir Ay, katta kırsın ne? Dur bu. Bekkanınızı ala. Şu takın. Şu ama bekkanı. Şu kırırsın. Oturun, hala oturun. Ütünüzü. Oturun. Ay kıbla. Bir de kiramiz. Tamam. Zeynep, benim altta sırka düşürme, düşürme var, eve çağırıyorsunuz. Kaynanlar. Acip olsun. Kırmaya tutmuş. Bana kolumda bir Çok hoş geldin sen de. Bana telefonla düşür, çiçeğin telefonu kolumda.
Çiçeğimi cünetsin. Oldu mu? Bitten alayım. Anar al aşnalar yem anar. Müşteriden. Anzak. Anar. Nasılsın ödemiz? Yaxşı. Boyda başlayıp köp. Anar. Dostlar. Dostlar yerге tegen o. Demegenler var mı? Polat ne lazım? Kim varsın? Ruslan? Aşağı istemeye. Doğan be, kırılat. Basam ne verem bilen kızda da kendimizden koşu karşısın, onlarla uzak tutsunlar, kısa olup kızıp tutsun, rasın kayным bilen dokumaram, şuanı baktığa kuanıp, ne verem çübara çıyırmış. Hem şey yaxşı günlerde, toylarda oturayak, hem kısa toylarda yaxşı ötkazıp, isen aman bağırtlı boğan koşu karına, ömürlerin uzak tutsun. Yenge kızlara turmisa kaç şey mamana hacılarım. Kim var? Aslında elektrik gidiyor sana. Elektrik var. Aslında elektrik gidiyor. Şuraya, şuraya. Kulbağa düşürüm da sen. Hadi hala çıvasın. Sen de şu an pauza kurdun mu? Yok.
Kız taraftan mısın? Yok mu?
Bu başkaydı mı? Hemen buna koşalım. Şaka taktım bana kalktım.
Şimdi 4 tane orada yapacaksın. 4 tane orada yapacaksın. 8 tane orada. Onu orada yakın geri zamanı yapacağım. Zaten geri zamanda burada 1, 2, 1 oraya 4. 4 de orada yapıyorsun 8 tane. Normalde 6 tane yapıyorsun. 8 ama 4 tane alttan yapıyorsun. 4 tane yapıyorsun. 2, 4. 1 tane lavanda yapıyorsun. 4 tane. 4. Ahmet 2, 2 orada yapıyorsun. 4 tane orada yapıyorsun. 8 tane oluyor. Bir şey göstereyim.
Şahane muhtırı, şahsadarlarla bizim okçağıdır, umurlatlarım. Duvoqning bir yil o'tib, kelin alla bolam desin. Kuyovlarni suyib, birdek gulim nolam desin. Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim, xush kelibsizlar qadaminglarga qasamot. Yetgarganiga, ko'rsatganiga Alloh taologa behisob shukronalar bo'lsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, gar malol kelmasa, kelin o'rnimizdan turgan holda, chiroyli guldiroz qarsalar ostida kechamizning quroli va qurolichasi kelindir kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib kuy-novalar ostida chorlab qolaylik. Kechamizning shahzodasi va shahrizodasi davramizda guldiroz qarsachaga yonidan bersin. Qarsacha qo'yamiz, bo'lgan emasmi siz? Osmondagi yulduzday, qoshu qora qunduzday, dili oydin yulduzday kelin keldi yor yor. Kuyov tura bilsangiz, beklari beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, qadrdonlarim, aka-uka, opa-singillar. Kelinglar bugungi oqshomimizda urf-odatimizga binoan kelin salomlarga tomosha qilib olaylik. Avvalambor onajon, adajonlarga, amma-yu xolalarga, qolaversa opa-singil. Marhamat azizlar, an'anamizga ko'ra to'yimizni kelin salom bilan boshlaymiz. Biroz davrani keyinroq olaylik, iltimos sizlardan o'tirgan mehmonlarimizga ham kelin kuyovlarimiz o'tirsin. Boshli gul qilgan, ikki yoshli teng qilgan, kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi, qabul aylang, Parvardigorimga salom yor yor, qabul aylang, Parvardigorimga salom yor yor. Makkatirloni yo'lida, joy namozi qo'lida, kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi, qabul aylang, bobojonlari sizga salom yor yor, qabul aylang, momajonlari sizga salom yor yor. Qarsida eshitmayapti, guldiroz qarsacha. To'y bergan, to'yda katta qo'y so'ygan, kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi, qabul aylang, qaynotasi sizga salom yor yor, qabul aylang, qaynotasi sizga salom yor yor. Otalariga muborak bo'lsin. O'g'il tug'ib kerilgan, sevgiga berishga berilgan, kelin salom qiladi, ibodatlarni qiladi, qabul aylang, qaynonasi Zulxumor yangamiz hurmatiga bitta qarsalar bo'lsin. Sizga salom yor yor, qabul aylang, qaynonasi sizga salom yor yor. Oshga
mübarek bo'lsin. Ayağımda eteki, yigitlerinin keteki, kelin salam kıladı, ibabına beygiladi. Kabul aylen kayın akaları yok, kayın ökeleri, cizzaları. Sizge salam diyar, kabul aylen akacanları. Sizge salam diyar, tamga basga içendik, yap sözleri çiçendik. Gelen salam kıladı, ibabına beygiladi. Kabul aylen halacanları, sizge salam diyar yar. Kabul aylen halacanları, sizge salam diyar yar. Mehman kimse hoş degen, mehman bana hoş degen. Gelen salam kıladı, ibabına beygiladi. Kabul aylen amma canları, sizge salam diyar yar. Rahat singlim so'g'ilay. Amma canları. Qasıl eshitmayapti ammalarga guldiroz qasli kelamiz. Bozorga bozor yugurgan, kelin sarpo qidirgan. Kelin salom qiladi, ibobina beygiladi. Qabul aylang qayin opalari, qayin singillari yo'q, ovsin jonlari. Sizga salom diyar yor, qabul aylang opajonlari. Sizga salom diyar yor, kastim shimlar kiyganlar, yigirib xizmat qilganlar. Kelin salom qiladi, ibobina beygiladi. Qabul aylang kiyov jo'ralar. Jo'rabek, Yashayib bor bo'ling. Behruzbek, kameraga katta rahmat. Behruz. Qabul aylang kiyov jo'ralar. Otabek. Salom diyar yor. Qo'shiq o'qaysini yaxshi kunlaringiz ilohim. Sog' bo'linglar yigitlar, salomat bo'linglar. Yigitlarning sardori, kelinimizning xaridori. Kelin salom qiladi, ibobina beygiladi. Qabul aylang kuyov turamiz, hurmatiga bitta qarsanglar. Baxtli bo'linglar, qo'shiq qaranglar. Ochmang. Salom diyar. Bir daqiqa. Ustoz Manshada kuyovjo'ralar qaytadan qilding deb kelibdi-da. Pulni bera olmay qolgan kuyovjo'ralar bor ekan. Manshada Umidlar va Behruz Jo'rabeklar umuman kuyovjo'ralar uchun yana bitta aytib oling, iltimos. Kastim shimlar kiyganlar, yigirib xizmat qilganlar. Kelin salom qiladi, ibobina beygiladi. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom diyar yor. Guldiroz qassi, Ay yashayingizlar, baxtli bo'ling, qo'shiq qaranglar. Qani endi Bahramjon, guldiroz qarsanglar ostida kelinimizning oy jamoalini ochib qo'ysangiz. Bunday ovozmenti chiroyli guldiroz qassi chalamiz. Chaqirdik, hurmatli mehmonlar. Omadinglar bo'lsin. Kelinimizning dugonalari fotoat to'g'rilab qo'yasiz. Hurmatli do'stlar, azizlar, qo'llar endi ozgina davronimizni keyin ochaylik. Kelindir kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlar bor ekan. Yoshlarimizni baxt soziga va soziga chorlab qolamiz. Дорогие мои, желаем успехов молодоженам. Для молодоженов белый танец. Omadinglar bersin, yaxshi kunlar sizlarga hamroh bo'lsin. Nurmurod do'stimizning ajoyib effektlari ostida. Betikror ovoz sohibi, xushxo'sh xonandamiz Shomahrom Do'xtorovning ijrosida. Для нас, друзья,
endi yoshlarimizni o'zlari uchun tayyorlangan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Omadingdan bersin. Qani ketdik. Ko'ytan tog'ning tog'laridan, Olmanorg'i bog'laridan, chaman gullari yupoq yurakli tillaridan, salom aylarsiz do'stlarga biz san'atkor tillaridan. Alpomushning dastoni, guruhining makoni, maqtum quli so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum, erimning yulduzlari. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy ota-onalarimiz, mehrlar daryo onajonlar va chiroyli opa-singillarimiz, samarqand xonalar azizalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barcha mehmonlarimizga azizlarim xush kelibsizlar, qadaminglarga hasanot. Aziz vatanim Turkmanistonimning xalqi, aziz opa-singillarim, onajonlar, adajonlar va barcha chiroyli aziz insonlar, qolaversa zabardast yigitlar, aka-ukalar, barchalarga omad bersin, baxt bersin. Bugungi oqshomda sizlar bilan diydor ko'rish turganimizdan benihoyatda xursandmiz. Omon boshinglar ilohim, mana shunaqa yaxshi kunlardan chiqmasin. Yana bir marotaba xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot deb qolamiz. Assalomu alaykum. Bugun Qo'chqarovlar hamda Yusupovlar oilasini hurmatlab, izzatlab, qadam ranjida ayamasdan tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Ko'rib turganimizdek, bugun ikkala xonadonda, ikkala oilada ham katta to'y, katta tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Bahramjon ukamiz bilan Gulzoda kelinimiz. Kelin-kuyovlar fursatdan foydalanib sizlarni bugungi bo'layotgan baxt nikoh to'ylaringiz bilan chin qalbimizdan, san'atkorlar nomidan, to'yimizda qatnashayotgan mehmon mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasholmayotgan Turkmanistondagi barcha qavm qarindoshlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kechamizning quroli va qurolichasi Bahrombek hamda kelinimiz bugungi oqshom baxt visol kechalaringiz bilan chin qalbimizdan, oilam nomidan, ijodiy guruhimiz nomidan, qolaversa bugungi kechamizda xizmat etib turgan aziz mehmonlar nomidan muborakbod etamiz. Serfarzand bo'linglar ukajonim. Mana shunaqa serfarzand bo'linglarki, Qo'chqardek o'g'illaringiz, Parizodadek qizlaringiz bo'lsin. Xalqimizdan, elimizdan oqsit bergan onangga rahmat. Bahrombek tarbiya bergan otangga rahmat degan duolarni yursinlar. Onajoningiz, otajoningiz baxtingizni ko'rib, eng bo'lmasa, hech bo'lmasa eng bir ezgu kunlaringizni duosini qilib tursinlar. Yuzlarga kirsinlar, farzand, nevara, chevara to'ylarini ko'rish nasib aylasin deya Allohdan niyat qilib qolamiz. Ustozim endi urf-odatimizga binoan Turkman xalqi to'y tantana qilsa, albatta keksalarning, qolaversa oqsoqollarimizning nasihati, maslahati bilan boshlaymiz. Kelinglar ushbu oqshomimizni azizlar sizlarning ham ijozatingiz bilan to'y boshimiz davramizda o'tiribdilar. To'y boshimizni davramizga chorlab qolaylik. To'y boshimizdan iltimos qilaylik. Bismillahirrohmanirrohim deya bugungi oqshomimizni ochib bersalar, hamda yoshlarimizga avvalonki dilu izhorlarini bayon etsalar. Marhamat qilib Bahromjon bilan Gulzodaxonning bugungi baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni ham mezboni kuyov to'raning Ne'mat bobosini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etamiz. Ne'mat akamiz, marhamat davramizda bo'lsangiz kelib, yoshlarimizning baxt to'ylarini ochib bersangiz. Boshingizni baxt tegibdi g'am egmasin. Biring suluv, biring palvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin.
bugungi nikoh to'ylaring marhamat. To'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan Nebot bobo, assalomu alaykum, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Sizning ham farzandlaringizga shunaqa yaxshi kunlarni Alloh nasib etsin. Rahmat. Assalomu alaykum sizlar mehmonlarim. Mana bugun oqshom qo'shqarib faoliyati katta. Mana Nebrat Bahram Eidimiz ko'rsatib o'tir ekanmiz. Bularga bog' saodat, mana kelgan masalan, yaxshi o'tirib, yaxshi yeb-ichib, yaxshi kunlar o'ynab o'tirdik. Mana Nebramiz bilan keyinim baxtli bo'lsin, qo'shqa qarib, yaxshi kunlar o'ynab o'tirdik. Siz birga rahmat deyman. To'y boshimizga guldiroz qassachaga insonning qo'lida bo'lmasa rahmat. Ne'mat akamiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Doimo mana shunday to'ylarda bosh-qosh bo'lib yuring deymizda, aziz do'stlar. Bugun 2022-yilning 7-oktyabr kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida Venus düğün salonida bo'layotgan Bahram bilan Gulzodaning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz. Qasel eshitmayapti, bitta guldiroz qassachalik sizlardan iltimos qilamiz. Iltimos qilamiz. Hamda keraklarimiz sizlarga o'tirishga ruxsat etamiz. Marhamat o'tiringizlar. O'tiringlar, bugungi to'ylarimiz kelajakki baxtsizligi, bugungi oqshomsizligi. Hurmatli do'stlar, aziz bolalar, ilhom bergan to'y mobaynida yoqimli ishlar, yaxshi kayfiyatlarni tilab, navbatda kuy-novalarga, sarab qo'shiqlarga bermoqchimiz. Avvalambor bugungi oqshomimizda sizlarning xizmatingizda bugungi kechamizni necha yillarga tarixiy voqeaga aylantiradigan video muhandislarimiz Leyla Production studiyasining rahbari, muxbir do'stimiz hamda ajoyib video muhandislarimiz Imom do'stimiz hamda Javod do'stimiz xizmatingizda o'tiribdilar. Bugungi to'y tantanamizda xalqimizga xizmat etamiz deya qo'llari ko'ksida shay turgan betakror ovoz sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, elimizning xalqimizning bulbuli, bulbul nafas xonanda Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda o'tiribdilar. Yonlarida ham nafaslari istidodli, serqirra ijod sohibi, o'z sohasining yaxshi mutaxassisi, ustozim, xalqimizning mehrini qozongan. Qolaversa, Ko'ytandoq bulbulchasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Mehri Usanova bitta guldiroz qarsacha qo'yinglar, xizmatingizda o'tiribdilar. Hamda azizlar, shuning bilan birgalikda elimizning xalqimizning mehrini qozongan shogirdimiz Shavkatjon Rasulov bilan birgalikda sizlarning xizmatlaringizdamiz bugun. Azzarim Xamiraga to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilaymiz. Navbatda kuy-novalarga, saraf qo'shiqlarga beramiz. Avvalambor kuyov jo'ralar, eshitib qolaversa Jo'rabek, Umidlar, Behruzlar Xamiraga rahmat. Bugungi kechamizda serqirra xizmatini ayamasdan xizmat etib turibdilar. Aziz xalqim, Turkmaniston vatandoshlari, aziz millatim, akam, ukam, opa-singil, qolaversa onajon, otajonlar, hammalarga yaxshi kunlarni Allohim nasib aylasin. Turkmaniston vatanimizga borib, mana shunaqa to'ylarda uchrashish hammamizga nasib qilsin. Boringlar, imoratlar qilinglar, mashinalar olinglar, to'ylar qilinglar. Mana shunaqa yaxshi niyatlar bilan musofir yurtlarda yurimizmi? Haqimiz bor. Vatanimizga borib, ezgu kunlarni ko'rmoqqa. Allohim hammamizga ham yaxshi kunlarni ko'rsatsin. Hech qachon hech kimning yonida minnatli qilmasin. Omad va sizlardan tark etmasin. Navbatda kuy-novalarga beramiz. Bugun ustozimiz Shobahram Umbarovning otdoshi Bahrambek baxt misol kechalari. Demak, Bahrambek yana bir marotaba omad baxt tilab qolamiz. Hech qachon, hech vaqt yo'lingizda to'siq bo'lmasin deymiz. Ovozingdan olamon qolsin. Ko'ngil ko'ngilga payvand aylasin. Och dorini shiddat so'ylagin. Shobahram mehribon sizlardan hatto bulbul dars olsin. Marhamat. Yollara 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 yüreğim oldu saramalı.
deryo ikkimiz Do'st ko'yganlar kuymagandik Ko'rsatarlar hiyla yuramek Qachon bitar akin qalbyaring Qachon bitar akin qalbyaring Davom et yolg'izdan ketdi Orzusiga yetdi Qo'yig'lama yurakka yurak O'ynashib beni kerak
maşallah. Maşallah. Kadının basıkları dağlı, geldi yarıma tabağına. Çalamazsan öcü gitara, asana asana asana. Akşamım oldu, otları saldı, talam talam kaşlarım hayalim aldı. Girmeme kara, saçlarım kara, yabancıları sana gözlerim kara. Saçlarım aldım, otları saldım, kalam kalam kaşlarım hayalim aldı. Girmeme kara, saçlarım kara, yabancıları sana gözlerim kara. Kadamın basıp kanına, geldi yarıma tabağına. Çalamazsan öcü gitara, asana asana asana. Kadının basıp kanına, geldi yarıma tabağına. Çalamazsan öcü gitara, asana asana asana.
yesin Kalkıdan aş Bağımsız aydayım başımını bas bas Sarıl kalsın desene Sarıl kalsın desene Kalın kalsın desene Şazım kalsın desene Her günün şurada olup kalsın desene Şurada yesin Kalkıdan aş Bağımsız aydayım başımını bas bas Dökülmesin o şakır Gözlerinde yaş yaş Artık kırılmaz seni Özgürlüğün ras ras Kokutma gittim Muhabbet gerek gönlüm Bilmedim mi tuldum Bilmedim mi öptüm de Bilmem kanday vargına Vallahi ben vargına Ben kadına yedirmişim Şurayında yesin Kalkıdan aş aş Bağımsız aydayım Başımda bas bas Şurayında yesin Kalkıdan aş aş Bağımsız aydayım Başımda bas bas Şaşırıp gitme yanımda ey gülüm Geceler geliyor Uzaktan bulur bağrım bemol Bemol Adam verdi canımı Daha verdi kemer halımı İkisi gibi ben bu yolumu Nakla yaşanlar yolumu Hadi halamın muamı Gülpe kaplı muamı Ya bu omuzum olamı Yazarım goli Konyak yere goli Sana tutup yerinde bol Ay ay goli Vay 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 goli Aşklar geçti bitti Uzun vay goli Ay kırmaz, elması tıkanmaz, kendine asılır
oyna Buluna buluna sen ola sen ola sen ola sen Beylikleri hiç koşma sen Ram pam pam haydi mihille dans oyna Buluna buluna heyecanlayca Gel bu gece gel yanıma Biz bilece gel yanıma Atlanacağım tatlan benim Sen yanınca heyecanlayca Gel bu gece gel yanıma Biz bilece gel yanıma Atlanacağım tatlan benim Sen yanınca Geceler, ah geceler Sallayıp damarda kestim geceler Geceler, ah geceler Sensiz yaşanılmaz aydın geceler Geceler, ah geceler Bana azaplarını verdik şu çağlar Geceler, vay geceler Sensiz yaşap olmaz aydın geceler oldum divana Mahmut taşlap gittin Rusya Türkiye'ye Hayrana oldum hayrana Rusya Türkiye'de oldum saçlarla Geceler, ah geceler Bana azaplarını verdik şu çağlar Geceler, vay geceler Sensiz yaşam olmaz aydın geceler
Hadi
mayli Göz yaşlarım dökaymayli İş ortada yolaymayli Ezguliklar yaşaymayli Sizga bo'lgan umid mayli So'rg'alara dökilsam Haqda o'ylab yilab ketsam Orzularim boshlasam Bir ittifoq umid mayli Yo'q demagin sevgi yo'q demagin
bersin iltimos. Ey bor bo'lingizlar. Boringlarga shukr azizlarim. Omadinglar vaqtinglar bersin. Bugungi oqshomimiz chiroyli hamda shodiyona fursatlarda o'tiribdi. Shu yerda 5 daqiqa vaqtingizni olib turamiz. Undan keyin Xudo xolasa yangi kuy-novalar, ajoyib taronlar bilan bugungi oqshomimizni davom ettiramiz. Rahmat san'atkorlar, rahmat mana shu davramizda to'ldirib o'ylab turgan aziz do'stlar. Hurmatli mehmonlar, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Tashna qalblar, zavqqa to'lib qora ko'zlar cho'g' bugun. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz. Shunday go'zal dam bilan qutlagaymiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan. Albatta azizlar, har bir inson dunyoga kelib, farzand ko'rsam, to'y qilib elimning oldidan o'tsam deb niyat qiladi. Bugun kechamiz sababchilari bo'lgan Bahramjon bilan Gulzoda kelinimizning ota-onalari, Rasul akamiz, Zulxumar yangamiz, O'ktam akamiz, Balxilar yangamiz shunday niyat qilgan ekanlar. Albatta, bugun o'zlarining farzandlarini vaqti va yo'lga yetkazib, yor va birodarlarni mana shu yerga chaqirib, ularni turmush yo'liga uzatib, elga dasturxon yozib to'y bermoqdalar ekan. Mana shu to'y egalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, boya aytib o'tganimizdek, hammanglarni bugungi oqshomimizda to'y tantanada diydor ko'rganimizdan benihoyatda xursandmiz. Azizlarim, mana shunaqa yaxshi kunlar hech qachon boshingizdan chiqmasin. Diydor ko'rishaylik, to'y tantanalarda, bazm o'javishlarda. Kuyov bolamiz hamda kelin podshamizning mehribon onajonlaridan, to'y sohibalaridan azizlarim ushbu oqshom surprizlar qo'yilgan, hadiyalar qolaversa, sovrinlar qo'yilgan, chiroyli raqsga tushganlar, ha ustoz. Hozir ustozim mana shu yerda chiroyli raqsga tushgan opa-singillarimni, aka-ukalarimni ismlarini aytib o'tadilar. Isminglarni davramizga diqqat qaratib eshitib olinglar. Sizlardan katta iltimos, davramizga kelib, bugungi sovrin egalari, bugungi priz egalari, Xudo xolasa sizga qo'shilib o'tgan prizlar to'ylarga muborak bo'lsin. Yana bir marotaba sarpo muborak bo'lsin deymiz. Albatta an'anamizga ko'ra to'y egalari tomonidan Bahramjonning Ruslan tog'asi, Gulnaz xolasi tomonidan davramizga prizlar qo'yildi. Shuning bilan birgalikda Bahram Gulzoda sizlarni Ukrainadan Rushana dugonangiz tomonidan bugungi to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Hamda mana shu Rushana singlimiz tomonidan ham 100 lira pul prizlari eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun yo'llaganlar. Sog' bo'lsin, albatta to'ylaringizda qaytsin Rushana. Ustoz, mana shu yerda Sattor do'stimiz bor. Kuyovjo'ra 6dan beri xizmat qiladi. Sahar chiroyli raqsga tushdi. Shu 100 lira Sattor do'stimiz chaqiramiz. Ha, albatta Sattor akamizga hamda Zulxumar yangamizning Juman klassdashi Juman akamiz davramizda bor bo'lsa, mana shu akamizga 50 lira prizimiz bor. Qani kelinglar azizlarim, nom tutilganlar sizlar uchun ajoyib taronlar. Barakallah. Endi azizlar, yana ham davramizda chiroyli qilib o'ynagan mehmonlarimizda Maysa singlimiz, Jumagul, Karamat, Mavjuda, Muqaddam, Fatma singillarimizni o'rtaga prizga taklif etamiz. Sherzod ukamiz Karamatning o'g'illari bo'lsa kerak. Marhamat davraga. Nomi tutilgan mehmonlar ushbu oqshom sovg'a sarpoylar sizlar uchun. Qani kelinglar, to'y davrasiga muttasil. Hadi
muborak bo'lsin. Endi farzandlaringiz to'yga o'zingizlarga buyursin, yaxshi kuninglarga buyursin deya Allohdan niyat qilamiz. Azizlarim, to'yimiz yaxshi bo'lyapti. Boya aytib o'tganimizdek, xalqimiz sevadigan narsa to'y tantana, diydor g'animat deydi. Davom ettiramiz. Shavkatjon, endi mana bugun kelin va kuyovlarimizni hurmatlab kelgan, Tojikistonda birga o'qigan kursdoshlari Allayor Eldor ukalarimizni bizga taklif etamiz. Allayor Eldor. Yana ham shu yerda Yulduz singlimiz qora ko'ylakda, yonida o'ynagan Xonu hamda go'zal singlimizni o'rtaga prezident. Keluvchilarimiz, singillarimiz, opa-ukalarimiz to'y davrasida muntazir Tojikiston abituriyentlari, Tojikiston talabalari. Muborak bo'lsin ekanlar. Yaxshi kuninglarga bersin. Yaxshi ko'rsanlarga kuyov bo'linglar, xudo xolisa kuyov bo'lmagan bo'lsanglar. Barcha mana shu prizonga mehmonlarimiz, prizlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Doimo mana shunday to'ylarda, bayramlarda o'ynab yurish sizlarga nasib etsin deb qolamizni, aziz do'stlar. To'yimizni davom ettiramiz. Azizlar, albatta har bir to'yga, yaxshi kunga bizning xalqimiz yaxshi niyatlar, yaxshi orzular bilan tashrif buyuradilar. Tabrik so'ziga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, kelib ismlaringizni bizga yozdirib ketishlaringizni so'raymiz. Ustoz, mana shu yerda Rustam akalar bor ekan. Rustam akalar bitta prizga chaqirib olsa, judayam chiroyli raqsga tushgan akamiz bor ekanlar. Rustam aka, bu bo'lsangiz, iltimos oramizga keling. Sizga ham bugun sovrin, priz, qolaversa sog'a sarpoy kutmoqda. Rustam akamizni to'y davrasiga chorlaymiz, prizlarni oldiga. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Inson qilib yaratgan Allohimga ming rahmat. Ummatim deb ul rasuldir Muhammad. Ikki yoshga, ikki gulga, ikki dilga oltin baxt. Biz tilaymiz Allohdan mangu bitmas muhabbat. Azizlarim, to'yimizni davom ettiramiz. Yana bir bora mana shu ikkala yoshni dunyoga keltirib, vaqti voyaga yetkazgan ota-onalariga ming rahmatlar aytib qolamiz. Hamda to'y egalariga to'ylaringiz muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Bir yorug' oydir, bir quyoshim. Kecha kunduz boshim uzra parvonim. G'amimga sherigu baxtimdan shodon. Hammadan ham yaqinim ota-yu onam. To'yimizni davom ettiramiz azizlar. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun barchalaringizni keng davramizga o'yinga taklif etmoqchimiz. Shehrazlarim Ne'mat bobolardan 200 lira priz qo'ygan. Endi kim chiroyli raqsga tushsa, xudo xolasa mana shu 200 lira sovg'a sarpoyni egasi bo'ladi. Hammalarni davramizga chorlab qolamiz. Shu yerda Shobaqam ukalarim bor. Mana shu ukalarimizning iltimosiga binoan o'zimizning yangi xitlardan kechamiz davom ettiramiz. Davrimizga to'ydan muborak bo'lsin. To'ydan to'y yo'lashsin. Yangrasa qo'shiqlar o'ynasa do'stlar. Sevgidan urgan yuraklar jo'shar. Oh qanday chiroyli, oh qanday go'zal. Kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar. Marhamat. Kuyovjo'ralar uchun. Sattarchi. Qaralikam ko'chaga chiq,
Abiler davranış tezahürü. Kralların kralı gelin. Sen benim şirin veralarımı alıp git gel gelin. Sen benim şirin veralar. Seni alıp git gel gelin. Koşulardan uyanma canım, severken de kıçırlamada. Kralıyacağım koca gacım, kralların kralı kendi. Sen gelirim şunun bağlara, sana alıp git gel geldim. Kralıyacağım koca gacım, kralların kralı kendi. Sen gelirim şunun bağlara, sana alıp git gel geldim. Sen olursan kanallık ucun, salarsalar uyan haberin. Davransın bir aynalardık, ahvalli yıldız çağırın. Başında konuştular, eski şehir çağırın. Havalayacağım koca gerçek, kralların kralı geldi. Sen gelirim şunun dağlara, sen alıp git gel geldim. Kralıyacağım koca gerçek, kralların kralı geldi. Sen gelirim şunun dağlara, sen alıp git gel geldim. Kralıyacağım koca gerçek, kralları kral geldi. Sen gelirim şirin bağlara, sana alıp git gel geldim. Ay gitti! Kralıyacağım koca gerçek, kralları kral geldi. Sen gelirim şirin bağlara, sana alıp git gel geldim. Kralıyacağım koca gerçek, kralların kralı geldi. Sen gelirim şirin bağlara, sana alıp git gel geldim. Arayın için. Ceylan! Ceylan! Kılımın sen kimin bana Ceylan? Ellerim benim fayran, canıma ayran. Varmadı kastım cana,
Gene dizimi alıp alacak bol beni shake, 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 shake. Oyna yine shake, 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 shake. Oyna shake, shake, Onu
Hammaga rahmat azizlarim. Chiroyli biroz qarsak chalib olasizlar. Ay yashangizlar. Omad bersin. Endi davrani kengroq qilaylik aziz do'stlar. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin deymizda to'yimizni davom ettiramiz. Davramizga Bahramjonning Ravshan tog'asidan 100 lira, Nazira opasi tomonidan 100 lira pres qo'yildi. Hozir aziz do'stlar, Ne'mat akamizdan ham 200 lira bor, shu yerda Sattarchek, Sattar ukamdan ham 100 lira pres qo'ydi bugungi oqshomimizga. endi aziz do'stlar, hozir davramizga pres olish uchun qudag'aylarimizdan Salima, Baxtigul, Shasanam, Parvona, Gulmira, Sattar, sizni ham chaqiramiz. Prezga taklif etamiz. Shavkatjon Sattarga prez bergan edik, yana ham beramiz. Ha, yana oshxona qo'ydi-da 100 lira deb. Undan keyin Ne'mat akamiz. Ne'mat akamiz ham qo'ydi. Shu Sattar yaxshi o'ynab turibdi. Qani ketdik, Shovoqram akam bor. Ajoyib bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Hurmat do'stlar, mana shu yerda Zarifbek olib ketdi. Zarifbek borlarmi aramizda? Zarifbek sizni ham chaqiramiz. Zarif bilan birgalikda Kiyotoraning oshxonalaridan Ruslan, Sunnat, Mehrob ukalarimizni davraga taklif etamiz prez olish uchun. Shavakramjon bitta so'z bo'lsin yigitlarimizga. Qani nomi tutilgan mehmonlar davramizga kelinglar. Qizlarni ham chaqiramiz, singillarim. Ha? Shu yerda Sattarbekdan Muhammad oshnasiga 50 lira pres qo'yilgan. Muhammad bormi? Muhammad. Kel jonim, omading bersin. Mana shu yigit juda ham chiroyli raqsga tushtiribdi. Assalomu alaykum. Kuyov bo'lgansiz, Muhammad? Bo'lgansiz. Ilohi qo'chqardek o'g'il, farizodadek qizlarni Allohim bersin. Shovaqram aka ustozim bitta muzika chalib berasiz shu yigit uchun 50 lira pres beramiz. Mana shu yigitga bugungi oqshomimizda chiroyli raqsga tushiramiz. Prezlaringiz muborak bo'lsin hamma mehmonlarimiz. Yana ham davramizga bugungi kechamiz sababchisi Bahramjonning Jo'rabek oshnasining onasi tomonidan 100 lira pres qo'yildi. Xolajonimiz to'ylaringizda qaytsin, nasib bo'lsa yaxshi kunlaringizda qaytsin. Albatta yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga ushbu prezimizni taqdim etamiz. Endi ustozim mana shu yerda Po'lat hamda Ishmat yaxshi o'ynadilar. Shu yigitlarga bitta 100 lira pres bersak. Po'lat hamda Ishmat bor davramizda. Po'latchik, sizmi? Ucha keling bitta. Assalomu alaykum uka. Mana shu yigit do'st deb bilamiz, chunki o'ziga akkuratni, o'ziga halol yigit. Qo'y tanlovdan-da bitta bildirasiz qarsak-chaliklar mana shu yigitga. Boshiga omon bo'lsa Po'latni, ana shundan seryoz yuriydi. Erkakka seryozlik, skromlik kelishadi. Endi qancha seryoz bo'lsangiz ham bitta o'ynaysizlar. 50 lira pres olish uchun. Qani ketdik, Shovoqram aka muborak. Mana shu yigitlar uchun to'ylar
to'y yarashsin. Eshon. Hadi. Eshon qo'la. Hurmatdoshlar, Po'lat Eshmat. Yo'q, sizlar paylasha olasizlar. Mana 50 qo'yilgan. Po'lat. Eshmat. Ko'ringmi? Qo'yimda. Bitta ko'taroq qarsa chalayman mana shu yigitlarimizga. Egilira opajonim manshi ukamga beramiz. Oling uka, xudo xolasa. To'ylarga bersin. Guldiroz qarsa chalaylar mana shu mujikka sizlar. Yaxshi o'tibdimi to'yimiz? Bitta ko'taroq qarsa chal qo'yinglar. Aslida yo'q, birovga his qilmang do'stim, beri keling. Aslida Qo'ytandov yigitlarni aslan men ko'p mamlakatlarda bo'ldim. Qaysi mamlakatga borsam, Turkmanistondan desam, birinchi Qo'ytandovni aytadilar. Qo'ytandovni bilasanmi? Shu Qo'ytandovni yigitlari mard, halol. Bu yerda hech xilinar bermaydi. Rahmat. Aka rahmat. Hech xil gap gurrun ketib yo'q. Halol, so'zida har doim turadigan zabardast yigitlar ko'z o'ngga keladi. Qo'ytandov yigitlari yig'lamasin dunyoda, bog'dagi bulbullar yig'lasin mayli. Tog'dagi jayronlar sattor yig'lasin mayli. Uzun majnun tollar yig'lasin mayli. Qo'ytandov yigitlari yig'lamasin dunyoda. Gullar ham bargini to'kar o'sha kun, quyosh o'mil bulut qoplar o'sha kun. Bahrambek hatto Qo'ytandov ham yig'lar o'sha kun. Qo'ytandov yigitlari yig'lamasin dunyoda. Bir so'zni axtarib yurardim doim. O'sha so'zni topdim sattar, axir Xudoyim. Bo'lmasin desangiz qiyomat qoyim. Bahram yig'lamasin deganlar ko'proq asosasi. Rahmat. Davom ettiramiz. Barakalloh yigitlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bahramjon Dilzadaxon sizlarni tabriklash uchun hozir yana ham Kiyoturaning oshalari Mag'damli shahrimiz 9-maktab sinfdoshlar tomonidan Yusuf, Mehrob, Zarib ukalarimizni taklif etamiz. Kelinglar. Kelinglar, o'g'il tutilgan yigitlarimiz. Assalomu alaykum. Sattar. Shabaham sizlar ham turinglar. Bahram oshna. Bag'dod qilib, nasib bo'lsa endigacha o'zim. Nevara to'ylarda o'tirib yurak, nasib bo'lsa. Oshna 9 shkolatdan. Ko'rki! Oshna 9 shkolatdan ko'rki! Bahram! Oshna! Ro'zada kelgan vaqt tilayman. Hamsa eng yomon kunlar shunda shodiyon bo'lsin, oshna. Hamsa eng shodiyon kunlar shunda bo'lsin. Endi yillar nevara to'yda ishlab, billab jirak nasib qilsin. Turkmaniston vatanimizga sog'lom borib, oratlashib inshaalloh yurtimizga kerakli odamlar ko'p, boshqalar bo'lib nasib qilsin. Baxtli bo'linglar, oshna. Ro'zada kelib Oshna, Bahram, kelimlar qo'sha qaring oshna. Hamsa shunday to'y bo'lib yursin-da, endiga ham shu to'ylarda o'tirmoq nasib qilsin. Hasan. Aka. Do'stlar uchun shu Bahram Umbarovdan ajoyib taronlar. Do'st bilan obod uying garu bo'lsa maydona. Gar do'st qadam bosmas ekan, vayronadir. Eslamaydi dema, qaridam yodimdasan. Ikkinchi shkol. Jon do'stim sen tanamdagi jonimdasan. Sizlar qabilsa, sen Abamda ikkinchi shkol yigitlar. dema, qaridam yodimdasan. Jon do'stim sen tanamdagi jonimdasan. Kunlar o'tsa boshimda
Hurmat go'zal mashhurlar kuyovlarimizning akalari, og'aynilari, oshnilari, opa-singillari xizmat etdi. Bahambek, Shadovlet do'stingning nomidan chin qalbdan muborakbod etaman. Shadovlet bugun yaxshi niyatlarni sizga ko'rsatar ekan. Shadovlet ukamga rahmat. Oshomon davlatlari ziyoda bo'lsin. Shadovlet butun sportlarni bayon etar ekan. Shadovletdan hech qachon baxt, ezgu kunlar, rizq barakat armasa. Shadovletga butun o'z qasrichaga insoniy qo'ldan qo'ysin. Yana davramizga Bakramjonning Sherzod oshnasi tomonidan 100 lira prezidenti opashiligida kim zo'r o'ynasa shulaverasiz dedi. Lekin bizning hozir vaqtimiz oz, to'xta kesishimiz kerak. To'xtadan keyin davom etamiz. Ikkinchi maktab sinfdosh o'rtoqlarga so'z. Ustoz Satan, do'stim, nega qarayapsan? Omadiy so'zi. Tojikistonlik kursdoshlar bor. Tojikiston emas, Tojikiston talabalari. Turkmanistonlik yigitlar qizlar uchun Tajik nemodanom intervyu. Sizlar uchun bitta ajoyib taronlarni ijro etamiz. Tojikistonlik olimlar desak, Gulduros qarshaychilaydi azizlarim. Chunki Tojikiston quyrug'lari sizlar uchun. Let's go.
Hasan bitta yaxshi qiladi. Hasanchi kuyovga javob bugungi oqshomimizni eng bir izzatli mehmoni. Assalomu alaykum. Hasan yaxshimisiz? Kuyov bo'lganmisiz? Hasan bilan. Kuyov bo'libdi-da mana shu Hasan. Ilohim mana shu yigitga qo'chqordek o'g'il, Parizodadek qizlarni Allohim nasib aylasin, qarsa chalib qo'yinglar. Hasan yaxshi niyatlarni aytmoqchi. Assalomu alaykum hammaga. Hamma xayrki, do'stlarim Bahrom, kelyapman G'uzada. To'yda muborak mekram. Inshaalloh Pesarton, ziyoratlar kitob, Pestar Shavot. Hamma xayrki, ziyoratim oila o'tib, bextirim Meshavot. Mash bilan tabriklayman. Siz Shirkonga tezkor orasini saqlarga kuyov mana shuna bo'lasan deyapman. Ana 2 haftalik kuyov mana shu. Bitta biraz qasirlar. Ilar mana shu xursand bo'linglar. To'y kesish borasini marhamat. Asaylar arkadaşlar. Gelin bakımcılıkta gelirler mana shu yerga. Assalomu alaykum. Uning ishqilgan ishlar bo'lsin. Ustidagi gullarga bochiqlar bo'lsin. Hamisha har doim baxt ravon bo'lsin. To'ylaringiz muborak, ayyom muborak. Kulgining bahramdek bu hayotda. Chunki aziz insonlaring doim yoningda. Baxt visol bersin sizlarga, yana baxt qushib. Hech qachon qarama, yig'lama. Bu yolg'on dunyoda. Marhamat kelin-kuyovlarimizga mana shu bezatilgan shirinlik tortini kesishga ruxsat etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Hayotingiz hayotlaringiz to'q kabi shirin bo'lsin. Shampanskidek jo'shqinli bo'lsin. Bir-birlaringizni sevib, sevilib yashangizlar. Baxtli bo'ling. To'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Qattan. Kelin-kuyovdir bugun sizning ismingiz. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Bag'abe baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Guldiroz qarsalar ostida. Qadaqlar bo'lsin, bugungi aytilgan barcha orzular, niyatlar hosil bo'lsin deb kelin-kuyovlarimiz shariga qadahlar ko'tarilsin. Mehmet pastdan chiqaroq, Mehmet. Davrani tutadigan yo'l-yo'l. Shefim. Qadahlar jarangga etadi parvoz. Mustaqil hayotning eshigin chertar. Bir umr axlashgan ikki jo'r ovoz. To'ylar muborak bo'lsin. Baraklar ondinglar. Leyla studiya. Bir daqiqa rasmga tushirmay turaylik. Sizlardan iltimos. Kelin-kuyovlarimiz uchun atalgan nikoh uzuklari davramizga keldi. Mana nikoh uzuklarini keltiraylik, iltimos. Nikoh uzuklari davramizga keltirilsin. Bahramjon, Gulzoda bugun mana sizlar Turkmaniston davlatimizda yana ham bir oila amalga keldi. Ikkalangiz bir oila bo'lib bir yostiqqa bosh qo'yapsizlar. Oilaviy baxt tilaymiz. Nikoh uzuklaringiz sizlarni bir umrga, bir birlaringizga abadiy bog'lab tursin.
Guldaros Xasir chalamiz. Bahram. Zulxumar opam, siz ham nasib bo'lsa, akam bilan qo'shiq qarab, yoshlarimizning baxtiga, taxtiga quvonib, nevara chevara sevib yurish nasib etsin. Javohir aka bitta fon. Endi rasullarni yig'ishtirib qo'ydi, Rasul aka telegramma yuboribdilar. Adangizdan Bahram dadangiz telegramma yuboribdilar. Hozir yigitlar menga WhatsApp orqali yozdilar. Men yotlab oldim. O'g'lim assalomu alaykum, yaxshimisan? To'ying muborak bo'lsin. Ilohim onajoning bilan mening baxtimga sog' salomat bo'ling. Mana shunday bir quvonchli kunda o'tirman, yoningdagi yoring senga ham yor bo'lsin. Onang bilan, ayang bilan menga qiz bo'lsin. Bahram, sen har doim ota o'g'il bo'lgansan debdilar. Hech qachon hech yerda past ketma, chunki onang bilan onang rasmlar qo'ydi, Layla Studios iltimos rasmlar qo'ydi. Onang bilan men bor, hech yerda past ketma. Men otang shuna debdilar. Men borligimda gazini bosavdim debdilar. Bitta Guldaros Xasir chalamiz otalar uchun. Bahram har kimni ham dadasi aytdi mana deb. Gazini bosdi, soyingda turibdi. Sen dadangning soyasida, aying soyasida turibsan, sen baxtli insonsan. Yopishib ol, oyoqlarga yiqilib ol. Quchoqlab ol. Gohida erta sahar turib, onajonim annelar ayting de. Shuna bir quvonadigan insonlaring bor. Izlaringni izlab yurgan odam bor. Har doim suyanganing baxtxushlaring bor. Bahram, men senga bir so'z deyin. Sen hammadan boysan, chunki otang bor. Otasi bor insonning o'rni to'rdadir. Chekishlar qalbi cho'g'dadir. Har doim davralarda to'rda yering bor. Bahram, sen hammadan boysan, chunki onang bor. Guldaros Xasir chalamiz. Yanga to'ydan boray bo'lsin. Rahmat Shavkatjon. Omadingiz bersin. Kelin muborak bo'lsin. Qo'shilsin. Endi Bahramjonning Tojikistondagi kursdoshlari tomonidan Po'lat ukamizni tabrik so'ziga taklif qilamiz. Salom. Bahram oshnam, kursdoshim, batlig'im. Mana kamera qayerga chiqishni Qo'mtashim. Universalim. Balanddan. Qiz bola deganing hijron emasmi? Qizil gul deganing mehmon emasmi? Onangning uyida o'tkazganlaring qaynotam uyida armon emas. Kursdoshlar atdan korka. Ayollar ko'r. Yashay! Batlig'im oshdi. Universalim. Rahmat, sog' bo'linglar yigitlar, salomat bo'linglar. Endi bir davradagilar chetga chiqsalaringiz, hammalaringizga iltimos. Kelin-kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga valsga taklif etamiz. Birinchi vals kelin-kuyovlar uchun, ikkinchi valsga barcha mehmonlarimizni istak bildirganlarimiz. Sattar, Jo'rabek, Shobahram, hammalarga rahmat. Mana shu yigitni nomidan rahmat aytaman. Layla Studiyo. Qani davramizni ozgina kengroq ochinglar, Jo'rabek. Yoshlarimizni baxt soziga va soziga chorlab qolamiz. Bahram chek. Rustam Azamat ukamiz shuni. Для молодоженов белотанец, qani ketdi. Navbat kursimizning ajoyib effektlar ostida. Navbat effekt Elshun To'ychov. Shu arkada kelib chiqadi. Sabrata. Mendan uzoqlashma, mendan kapalak.
şamarlarga uçmak ah meni kapalagin Oqsida ko'ngil kaftimda O'ymoqlar seni ah meni kapalagin To'xtay ko'rma chaqmoqlarda Guldagi barmoqlarda Aşkım yaman qizg'onlar hatto yaproqlarda Nozirgina gaplar Hasan Oh meni kapalagin mendan uzoqlarga uçma Oh meni kapalagin Dardli shamollarga uçma Oh meni kapalagin Oqsida ko'ngil kaftimda Oh meni kapalagin Yaşayımız dünya denizinde Mendan xafa bo'lib ketma Yuragingdan zarbalar qilib mendan kechma Oson bo'lmaydi shu darddan qochib ketsang Qasam ichma O'zgina kapalagin Oh meni kapalagin mendan uzoqlarga uçma Oh meni kapalagin Dardli shamollarga uçma Oh meni kapalagin Oqsida ko'ngil kaftimda Uyvormayman seni Oh meni kapalagin Aqlabsik vaqti bo'ling kechonim Joie uspехов, самые лучшего Дай Бог здоровья и длинный вас Молодые версы Davom ettiramiz ikinci vaz Yigitlar qizlar uchun Hadi Hasan, Otabek, Sattar Jo'rabek Hadi O'shamolik Yaşlar bakmı yok, koşamız bilen koşamaydık, oğuzumuzdan başkalarına hiç bakar. O günler ayrılmasın. Aydın yara, aşkında eleyen benze ara. Nariyama, beniye aydın ara. Aydın şincan.
Yüreğimde taşar bir buharlanmaz yine Ravi yola yürüp yanıttım sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta aziz do'stlar,
bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib boryapti. To'yimizni yakunlashimiz kerak. Mana shu eng oxirida eng yaxshi o'ynagan o'yinchiga priz bering deb Sherzod ukamiz qo'ygan edi. Yana ham bitta 100 liramiz bor. Eng yaxshi o'ynagan Bahrom bilan Gulzoda. Bir minut uka, shu prizni berib qo'ying kelin-kuyovlarga. Baxtli bo'linglar, qo'shiq qaranglar. Endi yigitlar bir to'yni ham jamlab olaylik. Mana Ne'mat aka ham qarashib turibdi shu yerda. Sirat keyin mehmonlarni qarashtirib bo'lmaydi. Bugun mana ham Yusupovlar ham Qo'chqarovlar oilasida juda ham bir yaxshi to'y bo'lib o'tdi. Shu to'yda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarga, mana shu yigitlarga, Leyla Production Studio operatorlarimizga, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz. Endi Ne'mat aka yana bir bora sizni mikrofonga taklif etsak, to'yimizni jamlab bersangiz, marhamat. Rahmat so'zlar. Mana singillar, ukalar, mana qo'shiq oilasi bilan Bahrayndan Nebra to'yda o'tirganmiz. Mana mashinada bo'lsa, asab o'tiribmiz. Mana Nebra bilan ukadan keyin baxt bo'lsin, xat bo'lsin. Zahmoga umr baxtlar sizlar. Master hamisha Nebra baxtli bo'linglar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlar yuzlaringiz bo'lsa, inoatani yuzi gülerdi. Sizlar yoshlar. Yoshlarni deysen de, demesen böyle dedi. Shuning uchun sizlar baxtli bo'lsa, inoatani her zaman mutlu bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Mutluluklar, yaxshi kunlarda o'ynab keling. Hamma jamoa qilishinglar bo'lsa, oshnalarga, do'stlarga, singil akbasiga hammasiga eliga sog'liq, oyog'iga sog'liq. Rahmat mana shu muzikantlarga, shabab hammasiga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Shuncha xizmat qildi. Yaxshi niyat yorib dedi. Hammani uyda shunday to'yxona bo'lsin, yaxshi kunlarda o'ynab kirishadi. Rahmat hammalaringizga aziz do'stlar. Endi shu kelinimizning qo'lida guli bor, uylanmagan yigitlar bormi davrada? Ya hammalaring uylanib qo'ydinglarmi? Bo'ydoq qizlarimiz ham borlar. Bo'ydoq qizlar sizlar ham kelinglar. Qizlarimiz bormi, qizlar? Qizlar ham kelinglar. Turmushga chiqmagan qizlarimiz, bo'ydoq yigitlarimiz ustoz. Qani Gulzoda kelinimiz? Yo'q, ustoz mashina hammasi o'ylangan. O'ylanganlar ayib bo'ladi, o'rtaga kirmagan. Chiqmagan. Kamerada yenga ko'p qolsa, voy, dod deymiz. Bir Qasa o'yladim deymormiz. Otursin. Bir 2 7 ketdi. Ana, Guldiroz qasida o'ssinlar. Alloh kelishlar ilohim. Bu ikki oqshom boshqacha bo'ldi. Ana singimiz o'ylanish Uka. Bir daqiqa, oshna. Assalomu alaykum. Keyin qani o'ylamang. Yaxshimisiz? Ozgina hayajon. Husanbek, omadingiz bersizlar. Chiroyli yoringiz yoningizda tursin hamcha. Sizga ham yor bo'lsin, ham do'st bo'lsin, ham sirdosh bo'lsin. Mana shu yigitga bitta guldiroz qarsak chalinglar. Husan, bizni
Bizni chaqirsangiz ham, chaqirmasangiz ham to'yingizda xizmat qilib kelamiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Chorboqram Umbarovning ijrosida. Hey, sağ! Günlerde hayallaring buzulibdi. Menday oshiqlarim qolib, oyga ko'zing suzilibdi. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi ko'zmunchog'ing buzilibdi. Ushli oyning tillosiga, 3-4 yillik yallosiga hayollar vafo qilar. O'zi suygan shaydosiga qillolarga to'ymadingmi? Meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im oy qo'ynida sen gulvolasan, kiyganing kimliging aytar, bo'lsan hayvondan batar. Menga bo'linib tushmagandir, engning shamollari siltar. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Yash kunlarda hayollaring buzilibdi. Qallolarga to'ymadingmi? Meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im bo'y qo'ynida o'ynadingmi? Тебе разу. Хасанчик, Хасан. Sochingni kesma, labingni o'ynama. Hamma qarashda, ko'zi teganida menga asal tutmadi. Sochingni hidlaganlarim qara. Labingga qo'yganlarim qara. Bir kunda hammasidan ayirdim. Shaharli bo'lib ketdi, dedajonlarim Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgilim uyusin, qaylarga ketayman. Ko'zmunchog'im shaharli bo'lib ketdi, dedajonlarim Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgilim uyusin, qaylarga ketayman. Oh
rahmat. Qo'llaring, oyoqlaring dard ko'rmasin. Shu yerda balki bizning xatamiz bo'ldi, balki to'y egalarining bilmayman, lekin bugun Gilzada xonning oldiga chiqqan onalari bo'lishga tayyorlanib kelgan Nasiba bilan Zafarni bir o'rtaga taklif qilsak, to'yimiz oxiriga qolib ketdi, uzr. Tashvish ko'p bo'ldi chunki. Zafar aka, assalomu alaykum. Endi bizni kechirib qo'yasizlar, uzr. Nasiba opa, omadinglarga akajon. Esas çok heyecanlıyım. Bir yıldan beri Gazada gelinim buladı aslında. Gazada gelinim buladı aslında ama yenge dedi biz de cidden yaxşı kuraman dedi. Ama açık evlatlarım konsangat buladı böyle bir. İnanın ki 2 tane oğlum var. Ben çok mutluyum. Nasiba opaga bitta kuldiras qancha chalaylik, mana shu Nasiba opaga. Nasibaxon, qizlar muborak bo'lsin. Omadingiz bersin opajonim. Aka bilan qo'sha qilib, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Qani ketdik, Shohram aka bitta musiqa qo'yib bersangiz, Nasiba Endi opa. Shavkatjon, vaqtimiz ham oz. Mana shu sovg'adan keyin kerak yo'llarni yor bilan o'z xonadonlariga kuzatib qo'ysak, aziz do'stlar. Yorlar savol orasida. To'yimizning hayotga yetib keldi. Vaqtlaringizni taqdim eting. Ilohimga kelin bo'lish nasib etsin. Yaxshi bo'shangalarga kelin bo'linglar. Yaxshi bo'shangalarga kuyov bo'linglar aslarim. To'ylarga xizmat qiling. Bahram, baxtli bo'l. Ukajon omading bersin. Yaxshi kunlar ko'ringlar. Barqını gele